Biznes boshlash uchun qaysi kitoblarni o'qishni boshlash kerak? Agar siz o'qishni yoqtirsangiz, realni biznes qilmoqchi bo'lsangiz, biznes boshlamoqchi bo'lsangiz, birinchi bo'lib sizlarga o'qiydigan kitob mana bu. Vavilonning eng boy odam kitobi. Bu birinchisi. Ikkinchi kitob Robert Kiyosakining boyita kamog'at, soqqani hadi sarf qilavermasa, qilib sarf qilavermasa, to'pla buni mana bu yerga, uni kerakli narsalarga sarf qilishni o'rganing. Mana shu kitob shuni o'rgatadi. Uchinchi kitob G'oliblar qonuni bo'lishidir. Bo'lishidir bor-u, bo'rtillatda ishlaydi hamma. Shunasidan vashit uddar kitob. Bular hammasini qattiq sotib olmoqchi bo'lsangiz, men past atletga qilib beraman, mana shu Telegram kanaliga o'tsangiz, shogirdi Mahmudjon o'sha kitoblarni yuklang dastlabki qiraveradi. Atletga qilib qo'ydim.